Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi yana bir trenddagi darvozamizni Andijon viloyati Izboskan tumaniga olib kelib o'rnatdik. 3,55 ga 4 metr bo'lgan bu darvozamiz 10 million 700 ming so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metri 750 ming so'mdan o'rnatildi bu darvozamiz. Darvozamizni qisqacha materiallari haqida ma'lumot berib o'tsak, eniga 3,55, bo'yiga 4 metr bo'lgan bu darvozamiz profillari stoykalaridan boshlasak, stoykalari швеллер, 10 ga 5 швеллер bo'ldi. Ikki yoni tagi швеллер bo'ldi. Profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da, listlari 1,3lik стена da bo'ldi. 1 kvadrat metri 750 ming so'mdan. Juda chiroyli chiqdi. Zamoklari o'sha har doim qo'yadigan zamogimiz, зубр замок. Краска lari мокрый asfalt, devo краска bo'ldi. Buni juda chiroyli holda o'rnadi. Ruchkalarigacha нежвинка lar qo'yildi. Нежвинка larni endi ustidagi salafanni olgani yo'q. Keyinchalik remontdan keyin olaman deb orqa holatlari. Orqalari ham mana tekis, tepalari lazer bo'ldi. Darvozaxona sal havoyilanib, sal yorug' turishi uchun tepani lazer qildirdi akamiz. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, like tugmachasini bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham краска sepish, o'rnatish jarayonlarini yoritib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.